Yigitlar, o'ylanaylik. Kecha dastlabga boruvdik, kecha maktabga boruvdik. Mana bittadan ikkitadan bolali bo'lib, ayrimlarimiz nevarali bo'lib turibmiz. Lekin hali ham 15 yasharda qolib turibmiz. Hali ham kallamizda g'am, tezroq chiqib turib do'konda ochsam, tezroq chiqib pulni topsam, tezroq chiqib telefonni quchoqlasam. O'ylanaylik. Oqsoqollardan so'ranglar, 25 yashar yigitlar qizda Olimjon aka, nazaringizda, hayolingizda shunaqa-da, necha kirdingiz? Ana 70 ga kirib to'ch ekan. 25 yashar ekan nazarida. Faqat rukudan turayotganda bilyapti 75 ga kirganini. Sajdadan o'tirib turayotganda qiylangandan bilyapti. Yigitlar, ad-dunyo sa'a faj'alha ta'a deganlar Rasululloh. Dunyo 1 soatlik umr bor yo'g'i. Ana shu 1 soatni toatga aylantirib qo'y.